Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Bugungi darsimizga xush kelibsiz. Uzoq va'dalardan keyin bugun IELTS darslarini boshlashga qaror qildim. IELTS eng asosiy kelayotgan talablar, iltimoslar faqat writing'ga bag'ishlanadi. Demak, biz bilamiz, writing'ingiz 2 task 1, task 2. Task 1 aynan so'zlardan iborat, cheklangan, har xilda o'rganish orqali bemalol 7 yoki 8 ballik so'zlarni yozsak bo'ladi. Demak, buni biz 50 so'zdan iborat yozishimiz kerak minimum. Task 2 demak, 250 so'zdan iborat berilgan savollarga asosan yozishimiz kerak. Demak, bu ijodiy va ikkalasi uchun bor yo'q bo'lsa 1 soat vaqt ajratiladi. Shuning uchun asosiy maslahat balimizning 3/2 qismi task 2 beriladiganligi uchun insho vazifasi berilgandan task 2 birinchi yozishni tavsiya qilaman. Chunki task 2 yozib, proofread qilib 40 daqiqada ulgurish ozgina 40 daqiqadan oshishi mumkin. Task 1 aynan o'zi berilgan shartlar bo'yicha bo'lganligi uchun ko'p vaqt olmaydi. Vali bunga nisbatan 3/2 barobar ko'p bo'lganligi uchun task 2 bilan boshlashga harakat qiling. Ko'p savollarga ko'ra task 1 emas, task 2 ga to'xtalib o'taman. Keling, task 2 bilan tanishamiz. Demak, birinchisi bizda opinion essay hisoblanadi. Opinion essay, demak, o'z nomi bilan aytib turibdi, fikr ifodalovchi. Buning oson tomonining sharti shuki, bunda tayyor savol beriladi. Shundan opinion so'raydi sizdan: do you agree or disagree? To what extent do you agree? Qanchalik shu fikrga qo'shilasiz? Qo'shilasizmi yo'qmi? Demak, bunda faqat siz shaxsiy fikrni ko'rsatib o'tasiz. Ikkinchisida ideya esselarda esa aynan sizdan shaxsiy fikringizni so'raydi. Buning qanday dezavantajlari bor? Bu masalaning sababi nimada? Qanday yechimlarni berasiz? Qanday sabablari borki, effekt nimalarga olib keladi? Misol uchun chekishning, ko'p taraflarni kesib ketishning va hokazo. Shuning uchun ideya esselar o'zini murakkabroq hisoblanadi. Opinion essayda esa savolning o'zida, questionning o'zida tayyor opinion turadi. Biz bor yo'q unga shaxsiy fikr bildiramiz. Do you agree disagree degan aynan sizning shaxsiy fikringizni ko'rsatib o'tish hisoblanadi. Demak, birinchi shart. Opinion essay berilishi bilan birinchi shart: kalit so'zlarni tagiga chizib olish va savol turiga qarab. Kalit so'zlar o'zi 2ga bo'linadi. Mini kalit so'zlar, mini kalit so'zlar 2 darajali kalit so'zlar hisoblanadi. Asosiy kalit so'zni tagiga chizish orqali savolni to'liq tushunish. Buning uchun bizda o'quvchida albatta to'liq so'z boyligi bo'lishi kerak. Kalit so'zlarni tagiga chizgandan keyin savolga e'tibor qaramiz va shunga qarab insho turini topamiz. Demak, insho turi bugun keling agree disagree turidagi insho turlari bo'lsin. Chunki har bir insho turiga qarab paragraf bor, o'zining bog'lovchi so'zlari bor. Va mana shu bog'lovchi so'zni paragrafni to'g'ri ajratish orqali biz task 2 bo'limiga erishamiz. Savol turini topgandan keyin asosiy qilayotgan ishimizni boshladik. Demak, birinchi brainstorming qilamiz. Demak, brainstorming nima ekan? Fikrlar yig'indisi. Har xil ekspertlar, examinerlar, ya'ni kimlardir har xil vaziyat nimalarni, vaqtlarni maslahat beradi. Demak, bu bor yo'q bizdan 3-5 daqiqagacha bo'lishi mumkin. Demak, savolni o'qishimiz bilan turini topgandan keyin nima haqida yozishimizni o'ylab rejalashtirib olishimiz kerak. Agar biz brainstormingni yaxshi ajratib olsak, bemalol ishimizni yarim soatga qiynalmasdan yozib tashlaymiz. Misol uchun, oddiygina agree disagree bo'layotgan bo'lsak, demak, birinchi agree qo'shilaman shu fikrga. Qanday ideya? Ikkinchisi agree, yana qo'shilaman. Qaysi ideya? Uchinchisi disagree, qo'shilmayman. Qaysi ideyani berib o'taman? Demak, men 2 yoqlama inshoni ko'rsatib o'tdim. Agar 1 yoqlama insho bo'ladigan bo'lsa, savolga to'liq qo'shilaman yoki savolga umuman qo'shilmayman holatlari ham bo'lishi mumkin. Bu shaxsiy fikringiz. Lekin meni maslahatim, agar siz 2 tomonlama 1 yoqlama emas, 2 tomonlama ochib bersangiz, albatta B score, ya'ni 7dan yuqori ball olish ehtimolingiz juda ham yuqori bo'ladi. Aynan keyin bitta misol bilan tanishib chiqaylik. Keling, savol bilan tanishamiz. Government should spend more money on education than on recreation or sport. Do you agree or disagree? Demak, biz birinchi savolga qarab turini topdik. Albatta, kalit so'zdan tagiga chizib olaylik. Hukumat ko'p pulni ta'limga sarflashi kerak. Z-ga qaraganda
recreation dam olish, orda, o'yin kulgi yoki sportga nisbatan. Mana asosiy kalit so'zlar, demak, saqlash kerak bizda milliy kalit so'z hisoblanadi. Kalit so'zni chizishdan asosiy maqsad har safar inshoni yozish davomida har safar savolni o'qib qo'yishimiz kerak, demak, ya'ni off topic bo'lmadimi? Mavzudan chetlashib ketmaymiz. Chunki mavzudan chetlashgan sari biz balimizni yo'qotamiz, ijobga berib ketishimiz orqali. Keling, ikki tomonlama nimani ko'rib chiqaylik, chunki yuqorida aytib o'tganimdek, bir tomonlama ishlarda bizda muqobil olmaymiz. Hukumat ta'limdan ko'ra dam olishga, ko'ngilochargia, sportga ko'proq pul sarflashi kerakmi? Birinchisi, egri. Ha, qo'shilaman, lozimman. Chunki sport makes it famous, for example. Demak, birinchi o'rinda sport mamlakatni, odamlarni mashhur qiladi, butun dunyoga ko'rsatadi. Mana asosiy so'zini oldim topgan va buni badiylarda qanday kelishini tushuntirib o'taman. Ikkinchi holati. Demak, menda endi ikkita dizeli bo'lib qoladi, menimcha. Yo'q degan paytimda bog'lovchi so'z bo'ladi. Bunda albatta bularni ham bitta ko'rib chiqamiz. Bog'lovchilarimiz bo'ladi. Va dezigre bo'lishining sabab, demak, har qanday holatda, har qanday mamlakatda ta'lim yuqori o'rinda turadi. Demak, education marks its future. Maybe thriving future. Demak, ta'lim davlatni demoqchiman. Davlatning gullab yashnash kelajagini belgilab beradi. Yoshlar qo'lida. Demak, qancha ko'p investitsiya ta'limga kiritilsa, shuncha ikki barobar bo'lib qaytadi yoshlar orqali degan ma'noda ishlatilyapti. Demak, ta'limga ko'proq e'tibor berilishi kerak. O'qituvchilarga, ta'lim tizimi sifatiga, o'quvchilarning ta'lim olishiga, chet elda o'qishlariga, yetarlicha bilim yetkazishga, so'nggi texnologiyalar bilan ta'minlashga berilishi kerak. Ya'ni bundan tashqari endi gapimizga qaraymiz. Agar introduction, conclusion'dan tashqari 5tadan gap bo'ladigan bo'lsa, 3ta paragraf yetadi. Agar 7tadan gap bo'ladigan bo'lsa, har bittasi 2ta paragraf. Introduction, bitta intro, bitta disagree va bitta conclusion bilan bemalolsiz 220ta so'zga yetasiz. Lekin bunda albatta kuchli ideyani strong idea bo'lishi shart. Ana biz brainstorming qilib oldik. Demak, o'zgina o'ylab ko'rdik, yana qaysi tomonlarni ochib berishimiz mumkin. Ko'rdik, endi bugun asosiy darsimizning asosiy qismiga yetib keldik. Bugun men faqat sizga introduction yozishni o'rgataman. Keling, qanday yozar ekamiz introductionni. Demak, introduction kirish qismini yozishdan boshladik. Kirish qismi 2ta yoki 3ta gapdan iborat bo'ladi. Bu yerda cho'zish shart emas, aynan o'zining shartlari bor. Birinchi background sentence, savolni parafraza qilish, thesis statement keltirish va outline sentence bilan tugatish. Demak, background sentence nima? IELTS o'rganishni boshlayman deganlar qayta-qayta ko'raveradi, thesis, outline sentence, background sentence. Demak, nima degan ma'noda ekan deb ikkilanishga yoki shundan o'zib ketishga tayyor bo'lgan o'qituvchilarni, o'quvchilarni ham ko'raman. Keling, background sentence bilan tanishamiz. Background sentence gapni boshlab olishimiz uchun. Kimdir buni fillers deb o'rgatadi, keragi yo'q deb ko'rsatadi hozirgi ekspert bazalar. Men esa gapni chiroyli boshlashimiz uchun albatta kerak deb hisoblayman. Misol uchun, demak, background sentence in many parts of the world. In many parts of the world. Nimadir nimadir savolni qo'yamiz. Yoki yoki it's common today yoki many people today feel demak, ana background sentence bilan boshladik. Ba'zilar filler kerak yo'q, men kerak deb hisoblayman, boshladik. Demak, savol bo'yicha topikga dunyoning ko'plab qismlarida
ta'limga, sportga bo'lgan e'tibor va hokazo. Yoki bu holat bugun kunda oddiy holatga aylandiki, yoki ko'p odamlar bugun kunda his qilishadiki, ta'limga, sportga nisbatan ko'proq e'tibor berish kerak yoki teskarisi ko'rinishi. Demak, mana asosiy background so'zlar. Misol uchun mana uchta holatni ko'rsatdim. Juda ko'plab so'zlar berish mumkin. Misol uchun, many people hold the view that. Bugun kunda ko'pchilik shu qarashni ushlab turadiki, ta'limga ko'p e'tibor berish kerak, sportdan ko'ra va hokazo ko'rinishlari bo'lishi mumkin. Qanday asosiy joyga keldi? Savolni perifraza qilish. Demak, har doim savolni o'qigandan keyin, to'liq to'g'ri tushungandan keyin, introductionda savol perifraza qilinadi. Savol perifraza qilinishda ba'zi odamlar o'ylaydiki, ta'lim sportga nisbatan ta'limga ko'proq pul sarflanishi kerak, boshqalar bu fikrga qo'shilmaydi. Kabi yoki berilgan gapni passiv voice'ga oddiygina mashg'ul sifatida gapga aylantirish orqali ma'nomar ko'rinish o'tkazishimiz mumkin yoki bu yoki berilgan kalit so'zlarni sinonim so'zlar bilan berishimiz orqali perifraza qilib olishimiz mumkin ekan. Demak, birinchi sharti egzimani o'qiyotgan paytida siz savolni qay darajada perifraza qilganingizga qarab, ya'ni misol uchun savolning strukturasi to'liq o'zgargan, lekin ma'no to'liqligicha saqlanib qolgan. Agar ma'no to'liqligicha saqlanib qolgan bo'lsa, examiner inshoni o'qishda davom etadi. Demak, insho yozuvchi savolni to'g'ri va to'liq tushunibdi degan xulosaga keladi. Agar savolni noto'g'ri tushunsak yoki noto'g'ri perifraza qilinsa, ba'zan examiner inshoni oxirigacha o'qishga ham e'tibor bermaydi yoki e'tiborsizlik bilan o'qishi mumkin. Shuning uchun birinchi shart introductionda examinerning asosiy ko'radigan nuqtasi ham mana shu, chunki bu fillerlar doimo uchraydigan holat, o'quvchi bilan yodlab turadi uchun savolning qay darajada perifraza qilinganligiga qarab examiner inshoni o'qishda davom etadi. Sizga asosiy uyga vazifa bo'ladi. Aynan agree, disagree, to what extent you agree or disagree kabi berilgan savolni insholarni olasiz va mana shu shart bo'yicha bajarasiz. Birinchi brainstorming qilasiz va savollarni perifraza qilasiz. Agar juda bo'lmasa, siz buni bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Men iloji boricha, qo'limdan kelgancha har xil variantlar bilan yana perifraza qildirib, kamchiliklarni to'ldirib yoki maslahatlarni berishda bajonidil davom etaman, chunki hozirgacha hech kimni izohlar yoki kommentariyalarni javobsiz qoldirganim yo'q. Demak, asosiy vazifa y-z-lik 3-4 ta inshoni olasiz va savollarni to'liq perifraza qilasiz. Aniq nisbatda bo'lsa, majhul nisbatga aylantirasiz, so'zlarni sinonim ko'rinishga aylantirasiz. Asosiysi, o'qigan paytida savolning ma'nosi to'liq saqlanib qolgan bo'lishi kerak. Kelganingizda sezis bilan tanishamiz. Sezis nima ekan? Demak, tezisga misol. In my opinion, savolni perifraza qilgandan keyin, demak, hukumat sport va recreationga nisbatan ta'limga ko'proq pul ajratishi kerak. Yoki mashg'ul sportga pul ajratilishi kerak degandan keyin in my opinion yoki I argue yoki I agree that qo'shilamanki hukumat sportga ko'p pul ajratishi kerak yoki qo'shilamanki hukumat ta'limga ko'proq pul ajratishi kerak. Siz bemalol bu yerda completely agree butunligicha qo'shilaman, partially agree qisman qo'shilaman ko'rinishlarni olishingiz mumkin. Lekin eng yaxshi maslahatni sizga nimaning boshidan, introductionning boshidan inshoga nisbatan neytral qolishni tavsiya qilaman. Agar siz bir tomonlama bo'lsangiz, yuqorida aytgandek 7dan yuqori barmish judayam qiyin. Agar neytral qolib ikki tomonni ham ikki yoqlama ochib bersangiz, fikrlash doirangiz kengligini ko'rsatsangiz, albatta yaxshi ball olishingizga amilman. Yana bunga boshqa lug'at yoki yaxshi grammatika nima bilimlarga ega bo'lishingiz ham albatta sababchi bo'ladi. Lekin albatta sezis ko'rsatayotgan paytida qisman qo'shilaman, aytmoqchiman. Demak, aynan hukumat ta'limga yoki sportga pul ajratish kerak degan fikrga qisman qo'shilaman kabi ko'rinishi so'zlarni, demak, sezis statementlarini berib o'tishingiz mumkin ekan. Ana endi keyin outline sentence bilan tanishamiz. Outline sentence. Demak, introductionda bir og'izgina background so'z bilan boshladik, savolni chiroyli perifraza qilib berdik. Tezis bilan boshlab, aynan outline sentence bilan tugatamiz. Misol uchun outline sentence. This will be proven by analyzing. By analyzing pros and cons of sides of this.
demak uning yaxshi yomon ustunligi yoki nostunlik tomonlarini tahlil qilish orqali hozir bu isbotlanadi. Yoki ba'zi ekspertlar aytadiki, aynan outline sentensda majhul nisbatli gap bermang. Ya'ni insho hozir ko'rib chiqadi, tahlil qiladi emas, aynan men qilaman. I will analyze pros and cons studies and provide a viable conclusion to it. Hozir men aynan shuning pros ustunlik yoki minus plus tomonlarini tahlil qilaman va o'zimning arzigulik xulosamni berib o'taman. Demak, aynan outline sentence ko'rsatilishi shart ekan bizda. Ya'ni siz inshoda nima ish qilmoqchisiz? Hozir faqat bir tomonni ochib chiqaman va xulosa beraman. Yo'q, bir tomonni emas, ham yaxshi ham yomon tomonlarni ochib chiqaman va arzirli xulosa beraman kabi bilan maqsadni ko'rsatib o'tib, men badiiy boshlanadi. Demak, mana sizga introduction iloji boricha tushuntirishga harakat qildim. Endi bu yerda ancha ko'p ma'lumotlar bor, cho'q qisqaroq yig'ishga harakat qildim. Demak, asosiy vazifamiz ana endi nazariyadan ko'ra praktika ustunroq turadi bizda. Yuqorida aytib o'tganimdek, aynan degrezegrelik 3-4 ta insho olasiz va har bir savolni perfraza qilasiz. Xohlasangiz juda qiynalsangiz, mashg'ul sifatga aylantirishga qiynalsangiz, yo mana shu so'zni o'zimda ishlata olayapmanmi yo'qmi degan kinash bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirding. Albatta men yordam beraman. Bugundan boshlab aynan IELTS darslarini davom ettiraman. Perfraza bering va har safar pros konsol tomonlarni ochaman deb oling. Chunki siz mashq qilayotgan paytingizda har safar bitta iborani, faqat bittasini yoki ma'nosini oldinglarmi? Bittasidan foydalanib qayta-qayta qo'llang va bular yod bo'lsin. Chunki examiner sizni bor yo'q bir marta o'qiydi, bir marta taqlid qiladi. Shuning uchun bu repetition takrorlashni siz qayta-qayta bajarganingiz hech qayerda ko'rinmaydi. Hozircha uyga vazifa mana shu. Keyingi darslarimizda men badiiy asosiy qismni boshlaymiz. Lekin hammasini boshlashdan oldin asosiy shart sizda yetarlicha lug'at boyligi va grammatik bilim talab etiladi. Hozircha ishlaringizga omad, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Keyingi darslarda ko'rishguncha, hozircha xayr.